Bitta gapir qani. Ha, bu yilda hozir to'g'rilaymiz buni. Og'zingni och. Ha, gapir. Ha. Nimaga uryapsiz? Ha, ha, ana. Ana gapir. Ana. Man gapirdimmi? Ana. Ha. Ha, ha. Panjarani ko'rib bering. Nima bo'lyapti? Gavnamoz moshin bosib o'tgan. Gavnamoz necha yil bo'ldi? 28 yil. Necha yoshdan? 18. Ha, 18 yil. Ha, qimirlatgan? Ha. Ha, otam. Ha, otam. Ha, otam. Ha, otam, nima bo'lyapti? Nafas ololmayman. Nafas ololmayapti? Ha. Ha, nafas olingan? Ha. Yaxshi. Ha, otam. Ha, ha. Ha, yana nima bo'lyapti? O'tirib turolmayman. Turing qani. Ha. Ha. Ha, o'tirib turqan. Ha, ha. Давай. Ha, otam. Ha, ha, ha. Давай. Ha, otam, nima bo'lyapti? Boshini desangiz, 30 yildan beri xo'jayin bilan yashama, foydasi yo'q. Bachamiz bo'lmay turibdi. Ha, bachalarimiz bo'lmaydi. Unda siz bilan uyda shug'ullanamiz-da. Ketdik. Ha. Mayli. Ha, otam. Ha, ha.